Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Bugun biz Lotte World'dagi Lotte akvariumga tashrif buyurdik. Xolisa ichkarilarini aylanib, obzor qilamiz va sizlarga ko'rsatamiz. Endi baholasa sizlarga akvariumni ko'rsatamiz inshaalloh. Biz kutishda davom etamiz.
Xo'sh, ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Bilet narxi bir kishiga taxminan 20 dollar, so'mda bir 250 ming so'mlar bo'lsa kerak. Biz lekin tangin programmasidan, ya'ni sabzi programmasi bor. O'sha odamlar o'zi kerak bo'lgan narsalarni sotishadi. O'sha yerdan 20 ming vonga oldik bir kishiga. Taxminan 13 dollar, 15 dollar atrofida bo'lib qoladi. Sizga maslahat beraman, bobodek shunaqa joylarga kelmoqchi bo'lsangiz, birinchi tangin programmasini ko'rib, tekshirib ko'rsangiz, kimgadir keraksiz bo'lgan biletlar bo'lishi mumkin, arzon narxda, yarim narxida olishingiz mumkin.
Qo'shib tavsiya qilaman, keling, ko'ring, maza qilib dam oling. Hozircha like bosishni unutmang. This is the way to the aquarium exit. Once you leave, it's hard to Alhamdulillah, ajoyib kichik bir sayohat bo'ldi. Albatta umid qilamanki sizga ham yoqdi. Mabodo qaysidir joylarni obzor qilish kerak bo'lsa, xohishingiz bo'lsa, kommentda yozib qoldirsangiz, albatta u yerlarga borib obzor qilishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' bo'ling.